Assalomu alaykum. Hammalar a'lo kayfiyatda bugun darsga keldingiz deb o'ylayman. Xo'p, bugungi darsimiz yana yangi qoida emas. Eski qoidalarni bir-biriga solishtirib, farqini ko'rsatamiz. Ya'ni bir-biriga ma'no jihatdan yaqinroq zamon haqida gaplashamiz. Ular qaysi zamon bo'lsa, present perfect va past simple. Hozirgi tugallangan zamon bilan o'tgan oddiy zamon haqida. Demak, mana VS degan narsa, ana boxlarda, boshqalarda ko'rib qolamiz, VS yozib qo'yadi. Masalan, Tyson VS bir narsa qilib. Demak, bu VS degani ingliz tilida versus qarshi degani o'zi aslida. Tushundinglarmi? Endi biz bu yerda bir-biriga qarshi qo'yib o'tganimiz farqini ko'rsatish uchun. Tushunarlimi? Xo'p, demak, present perfect o'zbek tilida tarjimasi nima edi? Dga tushadi, d qo'shimchasiga. Misol uchun so'radi. Past simple o'zbek tilidagi tarjimasi uyandi. Toba, shunaqa ham foydali bo'ladimi? Xo'p, bu ham so'radi. So'radi. Misol uchun men so'radim. Nima farqi bor? Ikkalovi ham bir xil. Ana o'sha farqini bugun sizlarga ko'rsatib olaman. Birinchi farq bularni shaklida bo'ladi. Birinchi farq shaklida present perfect. Demak, have ed. Demak, present perfectga have va fe'l keladi, unga ed qo'shiladi. Yo, noto'g'ri fe'llarni 3-chi shakli. Mana yozib qo'ydim. Noto'g'ri fe'llarni har doim 3-chi shakli ishlatiladi. Masalan, I have asked bo'ladigan bo'lsa, men so'radim. I have asked so'radim. He 3-chi shaxsga he-ga nisbatan has olamiz, bittaga nisbatan aytgan mana. He has watched. U ko'rdi. Demak, to'g'ri fe'llarga ed-ni qo'shib qo'yamiz bo'ldi. Ingliz tilida asosiy fe'llar, to'g'ri fe'l hisoblanadi, ularga ed-ni qo'shiladi. Ma'lum bitta ikkita ma'lum bir 100 ga yaqin bizga bilishimiz kerak bo'lgan fe'llar noto'g'ri fe'llar deyiladi. Bularni yodlab olishimiz kerak bo'ladi, boshqa iloji yo'q. I have asked so'radim, he has watched ko'rdi. Keyingisi noto'g'ri fe'llar bilan I have broken break emas. I have break emas. I have broke ham emas. Tushunarlimi? Faqat I have broken bo'lish kerak ekan. I have broken. Ya'ni men sindirdim. Qaqas. Xo'p, he has eaten. Itni ham xuddi shunaqa 3 ta ko'rinishi bor ekan noto'g'ri fe'l bo'lganligi uchun biz 3-chi shakl nomimiz he has eaten bo'ldi. Tushunarli? Xo'p, demak bu present perfect edi. Buni oldingi darsda ko'rib chiqqanmiz. Sizlar endi orqaga bitta qaytib tushunmasangiz videolarni bitta ko'rib olsangiz bo'ladi. Xo'p, past simple. Past simple degani o'tgan oddiy zamon. Buni soddaroqgan fe'llarga, to'g'ri fe'llarga ed-ni qo'shishimizdan bilan yasalaveradi va noto'g'ri fe'llarni ikkinchi shakli. Tushundingizmi? I asked men so'radim. He watched u ko'rdi. I broke men sindirdim. Ikkinchi shakl nomimiz he ate u yedi. He ate selam bo'ladi, he ate selam bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, bu birinchi farq ekan. Mana ko'rib oldinglarmi? Hop, ikkinchi farqini bu yoqqa yozaman. 2. Ikkinchi farqi bizga eng asosiy farqlardan bittasi, demak, shunda asosan farqlanadi bular ma'nosida. Ma'nosida farqlanar ekan. Tushunarlimi? Xo'p. O'zbek tilidagi men so'radimmi? Ikki xil tarjima qilsa bo'ladi. Mana shunda. Men bordim, men sotdim, men oldim, men o'qidim, u keldi, u bizga qoidani tushuntirdi, u kompyuterni tuzatib berdi. Yokida do'stim menga qo'ng'iroq qildi. Do'stim daraxtlarni
Misol uchun oqlab qo'ydi, yoki de u menga xaritani ko'rsatdi degan gaplarni de bo'lsa bo'ldi gapimiz. O'zbek tilidagi gaplarda de ishtirok etsa bo'ldi. Har qanaqasini ikki xil tarjima qilish mumkin ekan. Shu holatida. Tushundinglarmi? Nima desa men so'radim. So'ramoq ask. Mana so'ramoq. Demak, I have asked desa bo'lar ekan. Yoki de I asked desa bo'lar ekan. Xo'p. Birinchisi I have asked them. Men so'radim. I asked them. Men so'radim. Va ko'p aytganman, shu inglizlarning g'alati qiziq-qiziq qoidalari bor. Shuni bittasini olib qo'ysa bo'lmaydimi? Mana o'rganamiz. I have asked them. Bu bilan buni farqini ko'rib olsanglar, ishlatilishligida. Demak, bunga have ed qo'shilayotgan bo'lsa, bunga edni o'zi qo'shilyapti. Fe'lga. Tushunarli? Ma'nosida nima farqi bor ekan desa, otamdan present, hozirgi tugallangan zamon deyiladi. Hozirgi. I have asked degani men so'radim. Qachon? Qachon deb o'ylaysizlar? Qachon so'radi? Bugunmi, kechami? Present perfect, hozirgi tugallangan zamon. Qachon ekan? Bugun ekan, to'ppa to'g'ri. Demak, bundan asosiy tushuniladigan zamon I have asked bugun, hozir, shu damda, shu paytda degan ma'no keladi. Tushundinglarmi? Asosan shu. Endi I asked deganda o'tgan deyapti o'zi, oti bilan. Bunga qachon tushunamiz? Biz ochib men so'radim desa, qachonni tushunishimiz kerak shu holatida? Albatta kecha. Kecha o'tgan kuni, o'tgan yil va hokazo o'tgan zamonni tushunishimiz kerak. Demak, bittasida I have asked degani demak bugun so'rabdi, yo hozir so'rabdi tushunishimiz kerak ekan. I askedni kechani so'rash, kecha misol uchun bordim, kecha ko'rdim, kecha oldim, yo o'tgan yili, o'tgan zamonni tushunishimiz kerak ekan. Demak, bugun bu hozir bilan bog'liq ekan. Present. Present degani hozir degani. Ikkinchisi bo'lsa, bu past bilan, o'tgan davr bilan bog'liq ekan. Tushunarlimi? O'zi otdi ham mana present perfect, past simple. Present past bo'lib turibdi. Endi men hozir sizlarga bitta gap yozib beraman. Ko'proq mayli. Sizlar tarjima qilib bashingizlar. Birinchi gapimiz. I opened the door. Mana men bu yerda nima uchun kalit so'zlarni bermayapman? Kalit so'zlarni aniq nima bo'ladi shu zamonniki? O'rtoqlar, misol uchun yesterday siz o'zi aniq kecha bo'lib turibdi, to'g'rimi? Yo'kida hozirgini desa aniq present perfect bo'lib turib. Buni oldingi darsda aytganmiz, lekin biz asosan hozir kalit so'zda siz kelgandagi farqini ko'rsatyapmiz. I opened the door. Qaysi zamon? Aniqlaymiz. Ikkinchisi past simple ekan. Men tarjima qilamiz. Eshikni ochdim. Shu turishda qaysi zamon tushuniladi? Hozir ochdimmi yoki kecha ochdimmi? I opened the door. Qachon? Albatta bundan kecha tushunilar ekan. Kecha. Masalan, kecha yozayotgan faqat kecha emas u, o'tgan yili bo'lishi ham mumkin, undan oldinroq payt bo'lishi ham mumkin. Tushundinglarmi? Demak, bu o'tgan zamon tushuniladi. I opened the door. Ikkinchisi. I have seen a film. See ko'rmoq, see a film. Uchinchi shakli seen bo'ladi. I have seen a film. Tarjima qilamiz. Men filmni ko'rdim. To'ppa to'g'ri. D hammasi mana buni D. Men filmni ko'rdim bo'yapti. I have seen a film. Men filmni ko'rdim. Qachon? Qachon tushunishimiz kerak? Mana sizga bitta bora keltiring. I have seen a film deyapti. Hop, shu kecha ko'rganligini tushunamizmi? Yo, hozir, bugunmi? Yo, o'zi umuman ko'rib bo'lganligini. To'ppa to'g'ri. Demak, yo bugun
yoki da biz hozir shu filmni ko'rib bo'lganligini tushuntiramiz. Asosan hozirgi davr bilan bog'liq bugun deb yozib qo'yamiz. Demak, shu bugun ko'rib bo'lgan yoki shu hozirgacha ko'rib bo'lganligini ifodalayapti. Tushunarlimi? I have seen a film. Bu kinoni ko'rganman. Ya'ni hozirgi paytgacha bo'lgan davr vaqt nazarda tutilmoqda. Mana shu asosiy farqi, sizlarga soddaroq tushuntiradigan bo'lsam, ko'pchilik farqini so'raydi. Soddaroq tushuntiradigan bo'lsa, bittasi o'tgan zamonga tegishli bo'lsa, bittasi hozirgi zamon bilan bog'liq ekan. Yana buni chuqurroq ko'lib kirib ketishimiz mumkin. Qoida nima deydi? Bu qoida juda ham qoidalar ko'p. Lekin sizlarga asosiy farqini tushuntirishimizdan sabab, zamonni ishlatayotganda chalkashib ketmanglar degan maqsad bor. Tushunarlimi? Hop. Endi bularni agar kalit so'zlar bilan ishlatadigan bo'lsangiz, aniq bo'ladi. Misol uchun I open it, men ochdim. Misol uchun the door eshikni it deb qo'yamiz uni yesterday. Yesterday. Kecha so'zi kelyapti mana. Yesterday. Demak, yesterday o'zi o'tgan oddiy zamonni kalit so'zi, mana idini kalit so'zi. Bu bilan boshqa zamonni ishlata olmaymiz. Masalan, men aytmoqchi bo'lganim, present perfectni ishlata olmaymiz hech qachon. Masalan, hech qachon ingliz tilida have, masalan, I have opened it yesterday. Vay, bu inglizda yig'ila boradi buni qilsangiz. Hech qachon yesterday so'zi bilan present perfect kelmas ekan, mumkin emas bunaqa. Chizib tashlayman. Mana kerak bo'lsa. Mana. Demak, bu bilan umuman mumkin emas ekan, tushundinglarmi? Bu aniq o'zi kalit so'z keladigan bo'lsa, qaysi zamon ishlatishimiz aniq bo'ladi. Misol uchun today bo'ladigan bo'lsa, bugun deydigan bo'lsak I have seen mana a film itti nima qisqa uni men ko'rdim today bugun degan bu kalit so'z albatta present perfect kalit so'zi I have seen today dedingizmi bugun bordi bugun ko'rdi bugun oldi desiz faqat perfectni ishlatishimiz kerak ekan asosan tushunarli misol uchun I saw today the so and misol American variantida sal qaysidir joylarda bo'lib qolishi mumkin, lekin odatda ishlatmaymiz. Sizlar bilan gaplashayotgan qoidalarimiz umumiy qoidalar. Tushundinglarmi? Xo'p, mana mana shu asosiy farqi bo'ladi. Present perfect bilan past simple bittasi hozir bilan bog'liq ekan, bittasi o'tgan zamon bilan bog'liq ekan. Menimcha tushunarli bo'ldi. Tushunmadinglarmi? Tushundinglar. Tushundinglar deb umid qilaman. Birinchi farqi demak, shaklda ekan. I asked, men so'radim. Farqi shakli, formasi har xil bo'ldi. Kiyimi boshqacha, bittasi kostyum kiyib olgan, bittasi ko'ynagini o'zida rangi o'xshatdi. Xo'p, ikkinchi farqi ma'nosida ekan. I asked them, men so'radim. Tarjima bir xil. Lekin ma'nosi desa, bittasi I have asked'da bugunni tushuntiramiz, deb bugun so'rabdi, umuman so'rabdi, hozirgina so'rabdi, ya'ni shu holat bilan bog'liq bo'lgan vaziyat I asked degani bu o'tgan zamon tushunamiz endi. Kecha so'ragan, kecha borgan degan. Misollarimizdan ham ko'rdik, demak, I opened'ni o'zini ishlatsa, demak, biz o'tgan zamonda biron bir misol uchun boyi eshikni ochganini tushunamiz. I have seen a film degani bugun bir filmni ko'rganini tushunamiz. Bu misol uchun I have opened selam, I have opened the door setdim bugun ochganligi tushuniladi. Nima bo'ldi? Qoyilmizmi? Ha, demak shu asosiy farq bo'ladi. Menimcha bugunga yetadi. Bugun sizlar bilan olma tayyorlab qo'ydim. Yo'madim. Lekin darsi oxirida bo'lsa ham sizlar uchun yeb beraman. Mana shu olmani. Ana endi qaraylar.
Keling shuni masjidga yozib qoling. Joy qolib ketdi shu yerda. Hozir men mana misol uchun men olma yedim. Mana yedim o'sha to'mni. Xo'p, o'tgan zamon qo'shimchasi, o'zi o'sha d qo'shimchasi men olmadim. Olmani qachon yeb turibman? Kechami, hozirmi? To'ppa tur, hozir yeyapman. Qaysi zamon bo'lar ekan? Present perfectni past simple bilan tarjima qilamiz shuni. Mana hozir ko'zingizni oldinglar deb turibman. Ana, almat tushib berdim. Hoy. Nima bo'lar ekan? Yegilik ketyapti sizlarni ham. Xo'p, men uyquni o'chirib yeyapman. Qarayla, men yozaman, sizlar bitta to'g'risini aytasizlar. I ate an apple. Bu birinchi variant, ikkinchi variant. I have eaten an apple. Men olmadim, men olmadim. Qaysi biri to'g'ri bo'ladi? Hozir yetib turgan bo'lsa, albatta to'ppa to'g'ri. Qo'yil qoldim sizlarga. Bittani topasizlar, albatta I have eaten an apple bo'ladi. Nima uchun desa, olmani hozir ko'zingizlarni oldinglar deb turibman, maza qilib. Xo'p, demak I have eaten an apple bo'lar ekan. Xo'p, xuddi shu joyda tarjimasi, demak boy kalit so'zni ishlatilmasdan, demak o'tgan zamon den ishlatadigan bo'lsak, unda o'sha holatga, vaziyatga qarab tarjima qilar ekanmiz. Men olmadim, hozir bo'ladigan bo'lsa, demak shu kunda, bugun deydigan bo'lsanglar, I have bilan ishlatar ekanmiz. Endi misol uchun olmani kelasi darsda sizlar bilan gaplashayotganimiz, o'tgan safar men olmadim desam, oldingi dars. Unda nima bo'ladi? I ate an apple bo'ladi. Xo'p, menimcha bugungi bo'ladi. Olmalarni mana qilib oldik. I have eaten an apple, but you haven't eaten an apple. So, but I'm still happy to have this lesson together with you. Xo'p, sizlar bilan bugungi darsimiz menimcha juda ham ajoyib o'tdi. Kelasi safar ko'rishguncha. Xayr.